Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan Rahmon Rustam. Shu guruhimizga Ustrend onlayn maktab guruhiga shuna 2 soatni ichida sobshenie yozdim. Mana shunaqa yangi rak bo'lgan opamizni ko'rishga boryapmiz. Kim biz bilan bugun juma kuni shunaqa savob bo'ladi deganimizni 2 soat ichida shuna yig'ildik-ku, mana opadan kelib hozir hol xabar olamiz. Esilarda bo'lsa 250 ming 300 ming atrofida pul kerak edi operatsiyaga rak bo'lgan opaga. Hozir oldiga kiramiz-da holdan xabar olamiz. Demak, hammalarga rahmat, kelibsizlar. Sizga ham rahmat. Shuncha Ustrend onlayn maktabini o'quvchilari va videoni oxirida do'stlar kutinglar. Kim o'qiyotgan bo'lsa, demak, ikkita telefon g'olib bo'lasizlar. Gazini bo'lsanglar, ko'ringlar oxirgacha. Hozirgacha hech kim bilmaydi sin familiya. Lekin guruhga ham yozmanglar sizlar. Kim yutganingiz, baribir sizlar bo'lasizlar-ku birinchi. To'g montaj bo'lib chiqquncha. Surpriz bo'lsin. Surpriz bo'ladi. Ikkita telefon egasini topamiz, videoni oxirigacha ko'ringlar. Hozir esa opadan xabar olishga ichkari kiramiz. Sizga ham rahmat. Shuncha mana shuncha odamni yiqqaningiz uchun kattakon rahmat. Hali bundan ham ko'payishamiz. Xudo qolinglar. Ustrend onlayn maktabida hozirgi kunda 417 ta odam bo'ldi. Bu вообще yaqinda 1000 ta bo'lamiz, xudo xolasa. Bugun yana opamiz olib keldik. Yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi, xudoga shukr. Yaxshi bo'lyapman. Ximiyadan keyin tiklandim. O'zimga kelyapman. O'tgan safar video chiqargandan keyin ko'p odam telefon qildimi sizga? Rosa ko'p odam telefon qildi. Uyimga kelib ham ko'rib ketishdi. Sizdan mashin yutib olgan bola ham keldi. Ismini ayta olmayman. Tilim kelishmaydi, lekin mashin yutib olgan ekan. 5000 rubl berib ketdi. Bir paket produktda meva chevalar bilan kelib ketdi. Alloh rozi bo'lsin. Bizdan sizni xorazmliklar, Inobat opa, Maqsuda opalar kelib ketdi. Produktlar bilan kelib ketishdi. 2ta 3ta bolalar kelib ketishdi. Samarqanddanmi, Andijondanmi, lekin bilmadim, kelib ketishdi. Alloh rozi bo'lsin hammasidan. Xudoga shukr, rahmat hammaga. Ko'plik ekanmiz. Men o'ylamagandim bunaqa bo'ladi deb. Ko'p odam bor ekan, yaxshi insonlar bor ekan. Hozir chek hamma yog'i bor 200 ming so'm pul to'plandi. 200 ming ha? Ha, 200 ming yig'ildi. 200 ming bo'lganda hozir yana 2 ta odam 500 500dan tashadi. 1000 rubl borda kartada. Ko'rsatsangiz mana cheklari uveringni bo'lsin odamlar. Birovni haqqi menga kerak emas. Negativ chiqarganlaringizda kommentariyalarni yozib qo'yibdilar. Nima deb? Mashinnik, unaqa bunaqa deb. Hech kimni boshiga tushmasin bunaqa dard. Dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Lekin unaqa yozmanglar iltimos. Yana 5 qo'l barobar bo'lsa, endi har xil yozadigan odam bu. To'g'ri, u paytlari rus qizlarga o'xshab kiyinardim. Hech kim o'ylamaydi, bunaqa kasal bo'lib qoladi deb. Lekin hamma yaxshi, kommentariyaga ham yaxshi. Hammaga rahmat. Mani shunday qo'llab-quvvatladingizlar. Birinchi sizga, ota-onangizga rahmat. Shunday insonni tarbiya qilgan ekan. Bolalaringizni, ota-onangizni baxtiga sog' bo'ling. Kattakon rahmat. Yo'q, endi qarangda, hozir mana 200 ming pul yig'ildi dedingiz-ku. O'zi вообще-то nech pul kerak edi? Obshe 250 ming. 250 ming pul kerak. 200 ming operatsiyaga 50 ming yana 38 ming 800, keyin yana analiz, panalizlar bilan shu 250 mingga boradi. Keyin yana operatsiya bo'lganimdan keyin bir yil yana davolanaman. O'zimni tiklashim uchun, nima uchun u odamlardan kerak emas, o'zim tiklayman. O'zim opamlar bor. Dugonalarim bor, yordam berishib turadi. Operatsiya ximiya taxminan qachonda bo'lib o'tadi? Ximiya ham 8-chi ximiya ham uzi oxirgi ximiya ham 16 iyuliga olib kelaman. Yana shu bir hafta 10 kunda yotib olaman. Sostayan ham yaxshi bo'lmasdan keyin yana zanova analiz topshirib, operatsiyaga shunaqa tiklanib olishim kerak. Avgustni boshiga bo'lib olaman. Avgustni boshiga. Xudo xolasa inshaalloh.
Şunarsan'ın barbür kürsatçımız gerek de o da ağabey. Ha, meyli. Nima bo'lsa balnisaga borasizlar. Agar ruxsat bersa, karantin tugasa kirgizadilar, bo'lmasa video qilib berishimiz mumkin. Ili operatsiya bo'lib kelganimdan keyin kelsangiz bemalol. Kelavering. Yo'q-ku. Nima yana kamchiligi sovsiz? Kamchiligim yo'q. Mana shu 250 ga nima bor edi, Xudoga ming qatlar shukr. Xudoim o'zi yetkazdi. Ming rahmat sizga. Odamlarga ming rahmat. İlohim ishlashga keldilar. Dolup toshib uylariga borsinlar, ota-onasini baxtiga sog' omon yetib borsinlar. O bizi onlayn maktabimizda o'quvchilar ham kelishgan ekan, prosta hammalarga rahmat, shu xabar olib. Rahmat kattakon kelganlaringiz uchun. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Meni yoklab kelgan ekansizlar. Hala aytdik o'tajon, davolasa to'ylarimizga borib, davramiz qizlar. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ko'p odamlar telefon qilyapti. Mana akam unday bo'lgan, mana ayam bunday bo'lgan, shuni ham aytib qo'yay. Davolanishni iloji yo'q deb, Xudoga shukr, men tiklanyapman. Kasalman deb aytmayman, lekin ko'rgan odam kasal demaydi. Bu Allohdan kelib turgan bir nima, sinov menga. Lekin unab qilib iltimos telefon qilib, dadam o'lgan, onam o'lgan, bexuda yashamaysiz, pul ketadi deb aytmanglar. Iltimos shuni so'rayman odamlardan. Yani bu daje raktan davolanganlar bu, bilasizmi? O'zga har kun aytgan. O'qib o'tiraman. Men kasal emasman deb o'zga o'zingiz, u hamma narsa miyadandi. Miya agar o'z-o'z ishontirsangiz, kasal emasman. Yo'q, men aytaman, kasal emasman. Kasal emasman, yaxshiman. Ximiya olib kelsam ham 2 kun, 3 kun mana shu yerga mixlanib yotaman. Opamlar bir qoshiq, ikki qoshiq ovqatim berib o'tiradi. Tortmaydi mana sho'rim. Majburman, nimaga tiklanishim kerak? Ota-onam baxtiga sog' bo'lishim kerak. Dadam yo'q endi. Aro, Alloh rahmat qilsin, ayam qolgan. Baxtiga, aka-ukalarim baxtiga sog' bo'lishim kerak. Men kasal emasman, prosta operatsiyaga yig'ishim uchun so'ragandim. Shuni o'zingizni ishontirishingiz kerak-da, kasal emasligingizga. Agar o'zingizni ishontirsangiz, siz kasal bo'lmaysiz. Odamni mana bu har birta hujayrasi miyadan boshqariladi. Qancha siz o'zingizni yaxshi his qilaversangiz, shuncha yaxshi bo'lasiz. Qancha o'zingizni o'zingiz men kasal ekanman deb yeyersiz, shuncha odam kasal bo'lib ketadi. Yani odamlarning gapiga e'tibor bermaslik, bu nabarot odamlar gapiryapti-ku, siz shularni ну, tajriba qilib ko'rsatib berishingiz kerak-da, ko'rsatib berish kerak, nima? Biz sizni ko'rsatamiz. Bu undan bu kasallikdan davolanganlar ham ko'p-ku, kam emas-ku, to'g'rimi? Ha, lekin ko'p odam telefon qilyapti. Erim tilidan bo'ldi, singlim tilidan bo'ldi, iltimos qayerga bordingiz, shularni ayting deb. Lekin aytyapman, hammasini aytyapman. Qo'limdan kelgancha yordam berib aytyapman, xolim yetgancha, lekin gapirishga ham kuchim yetmay qoladi gohida. Lekin shularni aytyapman. Mana shu yerga boring, bu yerga boring. Nimaga men o'zim qiynalganman, menga biri bor demagan. Mana o'zim qidirib topib, o'zim nima qilganman. Opamlar u yoqqa yurib, bu yoqqa boramiz, bu yoqqa boramiz deb katta opam xolamni qizi Nuvayrudnaya oborgan mana doktorga. Asamlarim hammasi yaxshi bo'lsa bo'ldi endi bu yoq. Yaxshi. Yana xudo xolasa harakat. Yana bitta ximiya ham qoldi, operatsiya ham qoldi, shunda bir yotib olaman. Xudo xolasa bundan bu yog'iga yuraman. Sizdan keyin bir nima bir so'rashda bu ham. Nima bizni shogirdimizdan bittasidan nima qilsak sizga, telefonlaringiz bilan almashsanglar. Shu videochi qolib tursa siz haqingizda, banksiyaga qachon borishingiz, operatsiya va hokazo va hokazo, yana nimadir kerak bo'lmasdir. Balki yana pul oxirgacha yig'ilmas, balki boshqa narsa. Shunda bir kontakt almashib gaplashib tursanglar bo'ladi. Shuna iloj bormi shu narsa? Bemalol. Ha. Sol nima kamchilik bor, qarab tursangiz yaxshi bo'lardi. Yaqinginaman, kelib ketib, davolasa iloji.
aktivni o'quvchilarimizdan bittasidir. Senga chaqirganman. Bizdan yaxshilar ham chiqib qolar. Ya, yaxshi. Prosta endi. Rahmat. Hadishga qilib, bizni vaqtimiz bo'lmayapti-da, mana opani o'zi biladi. Qancha biz necha kun o'tkazib nima qildik? Kelaman degan. Kelaman deyman. Tushunaman sizga. Kelolmayman. Kelaman deyman, kelolmayman. Kelaman deyki, shunga endi mana bu yoq kelib turadi, nima bo'lsa o'sha bu yoq bilan gaplashib nima qilaramiz. Yo'q, har kun shart emas, lekin. Ko'rasizlar-da, imkon qadar. Mayli, telefon qilib bemalol so'rab turaveringlar, kelib uyda bo'laman. Uyda bo'lmasam analizimga borib kelib turaman. Shu analizga borgan paytingiz bitta telefon qilasiz, mashina bilan kelib, olib borib, olib keladi sizga. Shu 16-siga, 16-siga ximiyamga boraman, o'zi unga shu 16-iyulga boraman. Bo'lib telefonlashasizmi? Xolos. Olib borib olib keladi. O'zi shunaysiz, qiynalib o'tirmaysiz, olib boradi, olib keladi. Shu bir nima bo'ladi? Endi bu yerga kirgizadilarmi, yo'qmi? Yo'q, kirish shart emas. Men kirishim shart emas, prosta shunday o'sha yerga bansaga olib borib kelaman. Bitta inson bor, olib borib olib kelib nima qiladi, divatkinaga. Shunga ham rahmat deb qo'yaman. İşidən artırıb, nə qılıb, avarıb, alıb gələdilər. Deyim, o qədər nə qılıb, telefonlaşdı, burasılardı. Samqlanıq, qoduğu qoduğu şükür, mənə pul yığılı yoxdu, öyləyəmə. Həməsi yaxşı bölədi, yaxşı bölüb getədi. Samqlanıq, siz özünüzdə nə qılmasayız bölə? Yox, plan yapma. Kəlilər, bol qoyu. 2 saat içinde yığıldık değil mi son? 2 saat içinde ayetlerde yığıldık. Aslında sizlere rahmet, çünkü oradan da yerdeyiz. Bana birbirimizle kardeşlikle yaptık, birbirimizle oradan beri yaptık. Bundan beri yine köpe yaşamız bu da olmasa. Burası köreyle deyim anda, özüyle, közüyle falan köreyip numaksayla bu yakışırdı. Kaçı odamlar gibi yordam verirse? Çünkü foyda da bu yakışır mı son? Ne kılıç gerek de çünkü tamamımız birbirimizle ağan imatımızdı. Opa da muamma boruydu, muamma kal böyle yaptı da bana mı soldu? Rahmet katta kan. Oldun siz bilan pahlavon edi komandada. Endi hozir mana necha kishi bo'ldik? 417 ta. 417 ta bo'ldik. 417 ta da mintaga chiqamiz. Mintadan 2000 ta. Xolos. Xolosa siz aytgandek kuch birlikda nasib bo'lsa hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, hozir ko'chaga chiqamiz, bitta yana bir nima bor. Shu bitta o'quvchilarimizga bitta telefon sovg'a qilamiz. Qanday sovg'a qilishdi, o'zingiz o'z aytasizlar bo'lsa. Nasib bo'ladi. Bo'ladimi shu hafta? Mayli opa, sog' bo'ling. Nima deymiz sizga? Rahmat. Yaxshi bo'ladi, o'ylamang. Xudo xolasa, rahmat. Kelganlaringiz uchun rahmat, bolalar. Sizga ham rahmat. Menga vaqt ajratib keldingiz. Hammasi yaxshi bo'ldi. Katta. Siz dakaz o'tib bering, shu bu kasallik, любой kasallik deyingish mumkin. Men sizni faqat shuni so'rayman, siz prosta odamlarga dakaz o'tib bering. Mumkin, ammo любой kasallik deyingish. Hammasi o'zingizdan. Mana tiklanib o'tiribman, Xudoga shukr. Hech ham kasal bo'lmanglar, kasalman deb o'ylamanglar. Kasalman deb sizlarni telefon qilib nima qilsalar, yo'q, kasalmasman deb yuraklaringizga olmanglar. Mayli, 3-chi statya bo'ladimi, 4-chi statya bo'ladimi, bu ham bir Allohdan. Hamma yog'im mana yaxshi bo'lyapti, Xudoga shukr. Prosta sostayaniyam silam yo'q. Bu hammasi ximiyadan. Ximiyani olib operatsiya bo'lgandan keyin, Xudo xolasa, toyoqqa turib ketgandan keyin ham mana ko'rasizlar mani. Lekin yaxshi bo'laman, Xudo xolasa. Rahmat sizlarga, hammaga rahmat. Mendan qaytmasa Xudodan qaytsin. Ayyo, siz duo qilib tursangiz. Birga emas, ming bersin hammanga. Xudoyim razı olsun sizlardan. Rahmat. Ha, o hazır odam bu. Kelib endi bildik-da, yaxshi bo'lib, hech hammaga nima deydi, birdek yaxshi. Hamma yaxshi fikr bildirmaydi. Yo'q, ko'p odam yaxshi yozdi. Bor, bir ikkitasi bor, ko'ra olmadiganlar. Mayli. Xudo bor, Xudoga solmayman, Xudo bor. Alloh jazosini beradi. Mayli. Hamma o'yin kulgi qilib ketsinlar. Kasalimsam, sog'imsam. Rahmat sizlarga, kattakon. Mayli, aytib o'ring. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling.
Al Pablo, haber olup çıktık. Akamız keç kalıp gel yaptı. Azroq keç kalıp da. Assalamu alaikum. Yaşım sizlere işlerle çıkartıyorlar. Böyle yaptı. Görürsün mü? Sağolun, niyet kalırız. Haber olup çıkıyor bizi. Akacığınız için. Ya zor mu? Kana sizlere? Size yaşım. Keç kalıp siz de olsun gidin. Bek ötemiz mi? Ha? Keti mi? Bek Karayla'da hoz yana bitti ideye. Bitti Samsung Galaxy S8 telefon bile. Bitti GoPro kamera. Kana kılıp okuçla örtastı. Enisla ideyeni veriyle okuçla örtastı. Nukak kimdir ütü oluş gerekti. Kana kılıp. Hoz ülkünde neşte diplom? Hozma kör ama. Neşte diplom olundu. Yani diplom bana hoz kör göstermiş. Bana 339'da diplom olunca. Значит 339 та адам қатнашады. 339. Йо, битта нарсада. Балан 17 билан нечи чиқиб кеткан? 2 чиқиб кеткан да, короче. 200 225. 125 билан 17 чиқиб кеткан. Ал шерека чи. Ага. Идея қанақа? Ку Қандай десек болады? Сизлар нима дейсизлар? Айтыңлар. Yaşlarda köp. Yo, prosa u nömerni qirqib chiqqunchami juda ham ko'p vaqt ketadi-da. Bitta proxojidan so'rayman, o'tadigan odam. Ashi yetyapti. Ha, proxojidan so'ray. Yetyapti deganidan so'ray. Akamiz o'zbek emas-ku. Farqini va to'xtatishdan o'tdim. Ha? Mana, mana, aha. Ha? Скажите какую-нибудь цифру, которая вам нравится. Давайте вот на микрофон. На микрофон видите скольки? Да. С 1 до 339. 9, да. 337. 337. Да. 337. Еще один. 78. 79. 78. 78, да. 78. Спасибо большое. Спасибо большое. Ну, я тут чекал. Давайте я вам... Сейчас, стойте. Что, поле чудес, что ли? Выиграл. Ну, да, вы человека осчастливили. Это чисто. Где-то подвох тут, ребята. Не-не-не, все нормально. Все нормально. Все, спасибо. Спасибо. Идите на тот угол, я сейчас подъеду. Еще номерок скажу. Да-да-да, какие надо, пацаны. Так и будет. Так не скажите, они думают потом. Они сами думают. Значит, 300... А че деда, камыш? 332. 332 мы етти мы? 37 деда. 337 деда. Ну, видеода яна көрамыз. Уже 2 то одам, ана 2 то номер чықты. 337, 337. 337 деда. 78. 2 то номер ман чықты тұрыпты. Шу номер эгалары, сертификатлар ман чықты тұрыпты. Значит, кімге телефон, кімге ендінді ма? Камера. Енді онысыны ана о... Телефон кетті, бе? Йо, давай мұна қалайлық. Икіте телефон бөлсе, ик оу, бір қыл телефон. Икіте телефон. Кейіні камера қоямыз. Икіте телефон, короче, дөстларымызы, Samsung Galaxy S8 телефонны, агар Москва дөсі, Москва күй борамыз, Питерді дөсі, келіп оқ кетші мүмкін. Hozir 18-chi nomer tanlamagan uchun yetib olaman men akaga. Eng shunday ishda ishlasam pozitivni. Pozitivni. Odamlar просто sal mehr bo'lish kerakmi bir. Просто opadan xafa bo'lmay, men o'zim menga yozsa negativni kommentariya. Men xafa bo'lar ekanman, bilet. Kasal opaga yozishardi. Aytdim, bilet, jostki. Yoqmasa ko'rmanglar degan odam yo'q-da. Qani deymiz? Hammalarga rahmat yana bir marta kelganingizlarga. Maladays. Gazın bosuyla, işçi körüyle. Nasıl bu da olsa. Özüyle körüyle. Kullan kesin oradan veriyle. Bu yaşlı da. Şuna, şuna. Sizler kança oradan verseyle, ne, aytadık o. Kaytar dünya, Allah'ın. Kaytar adı, bu da olsa. Sizler hemen çünkü her şey kötü. Biz hem şu yordan masalasına kötü alırganımızı, ne olsa da doğru. Şuna, şuna. Kullan ki günçe hareket kısayla. Ne bakalımız, bundan ki videomu ben çıkaramayayım ya. Çıkarayım ha, o pavlan telefonu yaplaşıp. Ha. Ne bakalım, siz kanalınızı çıkarayım. Kanalınızı koyamız apisaniyaya, komentariyaya. Aç burada oldu. Apisaniyada komentariyadan böladı. Kanalı bir malo kırıp, obunu bölüp, kuzatı borçuyla mümkün opa hakkında nima böyle yaptı dalçın. Yakulayın mı diyorsam? Sağ böyle, salamat böyle. O masada hiç kim tar hiç kaçın tark etmezsin. Tugadı. Strength online maktabı ki okuyla ama zor böyle. Bana meyhazır sizlerge
darslik sotib olish to'g'risida ko'rsatib o'taman. Mana Rustam Rahmon kanalida yoki bo'lmasa pastda opisaniyada ham shu silkasi turadi, mana kirasizlar. Opisaniyada ham mana darslikni sotib olish silkasi turadi. Kiramiz. Undan keyin bularni ko'rib chiqamiz mana. Trend paketimiz bor. Silver paketimiz va gold paketimiz bor. Trend paketimizi tanlaymiz va bu joyga Gmail pochtamizni, to'g'ri kelgan Gmail pochtani yozmaymizda. Mana sizlarga mana bu joyda mana Gmail pochta bo'ladi, hammaning telefonida bor. Undan tashqari mail ham qo'ysak bo'ladi. Mail pochtalarda ham farqi yo'q. Mana men Gmailni bilmayman deydigan bo'lsanglar, mana hozir kirdim, mana burchakka kiramiz. Mana bu yerda yozilgan mana. Dilmurodov Jahongir. Mana bu yerda o'zi yozilgan ekan mana. Bujimni yozdim, mana yerda chiqib keldi. İsmi yazıladı Cihangir'e. Cihangir. Cihangir. Pasiye familia. Dilmurodov. Telefon nomer. 8969. 8969. 201. 201. 77.07. 07. Sotib olish tugmasini bosamiz. Uni bosgandan keyin bu yerda aplataga kiramiz, aplataga kirib ketadi. Ha, siz mana birinchisini bosasiz. O'zbekistonda bu qayerda bo'lsangiz ham to'lov mana biz Makka 48.17 raqamlarni kiritgandan keyin mana bu yerda yozib qo'ygan. Amal qilish muddati bor. 10 2 KVK kodini kiritamiz. Orqasidagi 3 ta raqami bor. Uje mana zaplatit tugmasini bosamiz. O'zi avtomatik tarzda kod keladi. 487 115. Отправить qilamiz. Ya uje mana to'lanib bo'ldi, mana kartadan uje yechib oldi. Endi undan keyin biz aytganimdek Gmail'ga kiramiz. Mana kiramiz. Obnovit qilamiz. Uje mana keldi. Promokatsiyaga. Mana. Ustren. Jahongir mana uje to'lab bo'ldi deb keldi, sapshini keladi. To'langanligi haqida. Kutamiz yana bitta sapshini keladi do'stlar. To'lanish kerak bo'lgan holatda summa keldi. Ha, undan keyin uje to'landi deb keldi SMS. Demak, ikkitamiz 3 ta sapshini kelar ekanda. Do'stlar, biz hozir mana ro'parasi 6 minut kutibmiz. Mana birinchi kelgan SMS mana bunaqa bo'lib keladi. To'lashingiz kerak deb. Undan keyingisi mana to'landi deb keladi. Uje mana oxirgisi, uje oxirgisi 6 minutdan keyin kelgan SMS mana bu start tugmasini bosasiz. Bosganingizdan keyin mana sketchat qilib oling deb keladi. U sketchat qilish shart emas. Mana kirish. Kirish. Mana uje bundan keyin ko'pchilik menga yozyapti, ko'pchilik uje videoni ko'rib, keyingi urokka o'tmayapti deyapti mana. Ko'rib, agar sizlar videoni ko'rib bo'lganingizdan keyin darslikdi. Pastda ko'rib bo'ldim degan ptichkani bosasiz i отправить ответ. Ответ tugmasini bosasiz. Ha, undan keyin sizga следующий degan mana knopka chiqadi. Mana qarab turinglar, uje mana agar videoni ko'rmagan bo'lsangiz mana chiqmaydi. Следующийga o'tish mumkin emas. Ha, ko'rib bo'ldim i отправить ответ. Ko'rib bo'lganinglardan keyin faqat mana
Uşu siledi işi, öt piyete uğradı. Şuna kadar devam et uğradı. Ne kılıp ötüste videonu görüp çıkasla, okurge gelip sertifikat olasla. Sertifikat avtomatik ravişte sizlerde elektron poştaylarga keladı.